Amana Karim Polonyam havardor. Boshqalarimiz Zafar aka do'stlar. Bilvosita, ya'ni bog'liq bo'lgan odamlar. Videomizni boshladik. Ular kim? Bekavullar. Shu to'ylarda yuradigan mana misol Karim akaga o'xshagan e'lonchilar. Keyin vositador odam degani bu to'y ega hisoblanadi. Erta javobgar shaxsan mana shu uchovdan so'rayapti. Endi bitta narsani ko'ryapsizlar. Ko'pkarlarni mana telefonlaring bor, bormasalaring ham ko'ryapsizlar. Mana hozir ukaga qiziriqdagi holat butun respublika nazoratida turibdi. Qiziriqdagi holat. 100 ta odam bir-birini nima qilgan bo'lsa qilgan, telefonga, internetga chiqib ketgan, ko'pkari yana nazorga tushadi. Endi bitta narsa, hech kim o'zidan o'zi bitta odamni chichkani uchun borib o'zini kallasini kundaga qo'ymaydi. Bekovuldan ham chaqirsa, so'rasa, bugun ommaviy katta yig'inda buzilishga sabab kim bo'ldi desa, Bekovul majbur aytardi. Majbur aytar. Uni urish, so'kish shart emas. Bir o'q bunday qilib aytganda, ko'cha tilida aytilganda, kazyonlikka o'tmaydi. O'tmaydi. Borib aytiladi. Hozir men nomma-nom aytmayman. Tarixda ham to'y buzuvchi odamlar o'tgan. Tarixda ham nomi to'y buzuvchi nalatlar deb nomi qo'yilgan. Men hozir ularning nevarasi ham bor, bolalari bor. Men uni astigina meni o'zimdan so'rasang, quloqingga aytaman. Chunki izzay mo'min harom hisoblanadi. Birovni izza qilib, mana shu shunday qilgan edi desak, harom hisoblanadi. Hozir Surxondaryo viloyati bo'yicha 6-7 ta odam to'y buzuvchi deb nomi ko'rsatilgan. Shomal munosibat chaqqan uchun aytmayman. Arzaga hamma hisob-kitobga berilgan. Agarki Xudo ko'rsatmasin, bitta to'yda bitta hodisa bo'lsa, birinchi o'sha 7 ta odam chaqiriladi ishon bu. Bu qonunga kirdi. Mana menga kelsin ko'plar tug'ilgandan keyin telefonimni ko'rsatib beraman. Men yolg'on bilan ishim yo'q. Menga ham sog' boshimga saqich yopishtirish kerak emas. Yetadi. Bir yigitni umricha bekorlik qildim. Oq qildimmi, ko'k qildimmi, mana ko'raman bundan beri bekovlarning ahvolini. Shuning uchun bekovlik ham og'aylar hazil emas. Mana bu yigitlar ham bir o'zidan ortib qolgan joyi yo'q. Ko'pkari tortasida bo'lgan. Tortmasa bu ko'pkari nima kerak? Bu tortadi. Shuning uchun ukunga Eshonbod shu qiziriqda Eshoni muftisi duo qildi. Bir og'ir duo bo'ldi. Men o'sha duodan yomon duoni ham bilaman. Undan yomon duoni ham bilaman. Undan yomon ishni ham bilaman. Lekin kerak emas. Lekin bitta narsani aytay, ko'pkari shu ahvolda boraversa, o'sha 7 kishi qamalsa ko'pkari tinch bo'ladi. Bo'lmasa hammang tirikchiligingni ko'raverasan. Bitta inson borib o'sha ko'pkarini kafolatga oladi, men tinchlikkina o'tkazaman deydi. Keyin urush qilgan, janjal qilgan bilan ishi yo'q. O'sha kafolatga turgan odamni olib borib tiqadi og'ayni. Uning uchun o'sha odam tiqilishdan oldin chorani ko'radi. Shuning uchun iltimos sizlardan, hammangni xonadoningda farzanding bor, uylanmaganing kam berdi, shu ko'z oldingga shu farzandlarni keltir. O'sha bo'yinagi duoibad bo'lgan odamlar farzandni ko'rib, lekin to'rtta odamni oshiga loyiq bo'lmay qoldi. Duo yomon narsa. Insonni taqdirotini o'zgartiradi. Sizlarga birontalaringga mana misol, to'ylarni boshida duo qilamiz, sog' keldilaring, salomat ketinglar, Xudo taolo panohida saqlasin degan duolarni qilamiz. Lekin yaxshi duo yaxshi tomonga taqdirni o'zgartiradi. Yomon duo yomon tomonga. Halol degan zotni onglar, o'sha halol. Bekovni urib, tortib, so'kib olgan zoting u, menimcha u halol emas. Eshonbo, bitta bir mikrofonni beradi, chiroyli duo berasiz, keyin men ko'pkarini
Tushuntiraman, bu tarbiyaviy nima? Sizlardan bir ikki ko'ylak oldim, yetganmiz biz ham hay ko'p chopganim yo'q, bir ikki chopganmiz, lekin urushib birovning marakasini buzmaganmiz. İltimos sizlardan hammangizning xonadoningizga to'y bo'lsin. Hammangizning xonadoningizga to'y bo'lsin. Lekin tartib qoidani mana shuni amal qilasan. Ilojimiz yo'q keyin. Mana shu odam to'yni bizni degan taklifni biz beramiz. Keyin bizdan muvaffaqiyat yo'qmi, afsirama. Kim aytdi, kim aytdi degan gap yo'q. Bizdan qonun shu narsani talab qilyapti. İltimos sizlardan. Eshonga bir duo qiling. Azizlar, mana 1-2 Zafar bu gapni kuyunchaklikdan gapiryapti. Bu bizni milliy qadriyatimiz, ota bobolarimizdan keladigan urf-odat. Biz ham bir kunmi, ikki kunmi eldi ichiga aralash bo'ldik. Bunaqa nomoqillik ishlari biz ko'rganimiz yo'q. Mana yonimga yurib kamarbasta bo'lib, doim shu o'rnak olib xalq xizmatini qilayotgan Zafarlar yonimga yurgan insonlardan biri. Jonibekning otalari el bilan birgalikda ot chopgan yigitlar shular. Nega keyinchalik bizni qadriyatimizda ikkita elga osh bermagan, non bermagan jandani o'ziga hech bilib kiyib olib menga bugun chovoqonlikni berdi, polvonlikni berdi deb qadriyatni buzganlar ko'paydi. Ne bu qovulga quloq soladi, ne rahbarga. Eslab qo'ying, hech narsani esdan chiqarmang. Bizlar yoshimiz o'tdi. Qur'onni hurmat qilgan qonunni hurmat qiladi. Qonunni egasi bor. Katta darvozani mayda qulfga solingan kalit bilan ochadi. Zo'rni jazosini davlat beradi. Avvalambor xudo beradi, keyin davlat beradi. Shuning uchun Mazafar hamma gaplarni kuyunchaklikdan gapirdi. Bundan hech kim to'ymagan. To'ysam men to'yaradim. Siz qo'ydi, oti ham qolmadi, baytali ham qolmadi, boshini ham qolmadi. Mana bugun ko'r cho'milib, tilsiz otga minib o'tiribman. Hammanga xudo qarilikni nasib qilsin. Sog' kelsinlar, salomat ketinglar. Alloh xolos. Tartibga quloq solib, bu qovulni haloliga halol, haromiga harom e'tiborda bo'linglar. Dinimizni shoni uchun xizmatda bo'lyapsizlar. Ey Parvardigorim, bismillohir rohmonir rohim. Qo'limizni quruq ko'tarib yaratgan egamdan umid qilib so'raymiz. Barcha duolarimizni o'zi ijobat aylasin. Safar boshi boshlandi Denovimiz tumaniga. Safarlaringiz yil davomida yaxshilik, xayrlik intiqos bilan yakunlansin. Sog' kelganlar salomat ketsin. Qosimjon elga xizmat qilib, elga oshinom berib, uch bidayli izidan bir alpomishday farzand ato etgan ekan. To'rtta o'g'li ham vaqt kamolini ko'rishdi. Senga kelinimga, avlodlaringga nasib aylasin. Elni hurmat qilganda xudo hurmat qiladi. Barchalaringni martabasini Parvardigorni o'zi bersin. Bizlar uchun kechagina xalq taqdirini o'ylagan yurtboshimiz baralla ovoz bilan o'tib ketib, yana to'yi hashamlarimiz birgalikda bo'lsin. Qo'ymish xalqini ham topgan dunyolari mana shu Qosimjonday, elni topgani ham Qosimjonday farzandlari to'yiga ketsin. Senga iqbol berib, xalqni xizmatda bardavomlikni berib, payg'ambarimiz aytgan to'rt kishini boshqarish balomat ostida degan. Buni xalqni boshqarish o'zi bo'lmaydi. Birini xatosi bo'ladi, birini yutug'i bo'ladi. Shu xatodan ko'ra yutug'ini ko'proq o'zingga mukammal qilganda davrani yaxshilab yakunlab, elga duoni berib, sog' kelganlar salomat kelsin. Iloho amin. Ey rahmat, Ishonbog'. Ishonbog'ona. Endi gap quloqsinglar, ko'plarini qoidasi hammaga ma'lum. Chilvir bekor, taka yengil. Mana lekin ikki tomonga paxta bor, xalq bor, ikkita chovog'on tortishib chiqib ketadi mana. Endi misol tortishib chiqib ketishi mumkin. Izidan bitta ham odam chiqmaysa, otlik. Ikkovdan bittasi uzdimi, o'shaniki halol bo'ladi. Halol bo'lgandan keyin o'sha joyga taka bekor bo'ladi. Bunday bo'lganda futbol tilida out, bekor. Tushunarli. Xursandchiligini o'tinglar, Denov men qarang. Xudo bergan joy. Hali 100 tala to'yimiz turibdi. Lekin hammasi menga bitta savolni beradi. Tinchlik bo'lmasa bermaymiz deydi. Shuning uchun takani bostir. Bostir, chiq. Mana shu ikkita bachcha borib bekor degan mahali yetalab keladi. Bularni Jonibek chovog'on boshqaradi. Jonibek mana. Shu bekor degandan keyin borma. Bostir takani.